Ali aka, siz bilan gaplashganimizga atigi bir kun bo'ldi, xuddi uzoq yildan beri gaplashadiganga o'xshayman. Alo. 1 kilo tilla ber vor. Malika, ko'zingni och. Kim bilan gaplashayotganingni bilasan. Bironta bakalashga berishma u ifloslarga. Man sen bilan gaplashdimmi, bo'mish? Shuni sepasiz-ku, bir kun sizni shundoq quchoqlab oladi. Men seni sinagandim. Ali aka, siz qanaqa bo'lsangiz, men sizni shunaqa yaxshi ko'raman. Ketdikmi? Ketdik. Ha? Dugoningizni baxtini ko'ra olmayapsizmi? Fogda mana женский varianti bor, Osun degani. Shu spreylardan seping, yuzingiz ham jicha atalib qopti. 700-800 marta sepishga yetadi. Birovni baxtiga qovoq ariga kirib kelmang. Yuring, uyimni ko'rsataman. Mana shu meni uyim. Hashamatli lekin.